Assalomu alaykum, mahalla telekanali. Zavqli onlar ko'rsatuvini ashaddiy muxlislari. Xonadoningiz mehmoni yana zavqli onlar ko'rsatuvi. Albatta ko'rsatuvimizning oliy maqsadi sizni kayfiyatingizni ko'tarish. Bugun ko'rsatuvimizga ko'plab muxlislarimizni iltimoslari binoan biz ko'rsatuvimizga ajoyib bir san'atkorni taklif qildik. O'zbek sahnasini ajoyib so'z ustasi, qiziqchisi, ayol aktrisasi Mahfuzaxon Sherboyeva. Mahfuzaxon, xush kelibsiz. Endi ochiq gap, haqiqatdan bizning sahnamizni latif etadigan, qiziqchilik qiladigan ayollar juda kam. Yo'q desa ham bo'ladi. Siz birinchilar qatorida mana qiziqchi ustozlarimiz qatorida sahnaga chiqib, xalqimizga xizmat qilyapsiz. Nega bu yo'l tanladingiz? Bu yo'ldan qayting deydi. Qayting bu yo'ldan. Bu sohani tanlashimga sabab chunki birinchi qo'shiqchilik bilan kirib kelganmiz biz aynan sahnaga. Kursdoshlarimiz bilan birga Akmaljon Jo'rabekjon bilan uchalamiz guruhi bo'lardi. Keyinchalik mana shu sahnalarga chiqib, qo'shiqlar ijro qilamiz. Masalan, sahnada 3 minut qo'shiq aytasiz-ku. 3 minutda men tomoshabinlarga qarab zerikib ketaman. O'tirishadi. Keyinchalik mana shu ustozimiz Ortiq Sultonov mana shu qiziqchilik sohasiga yo'naltirgan va fikrlar bergan. Mana bugun sahnaga 5 minut chiqib ijro qilib ko'ring, keyin bilasiz degan. Mana shu sekin-sekin menda qiziqchilikka qiziqish ortib ketgan. Va yana bitta asosiy sababi bor. Men u paytgacha u narsa bo'lmagan. Shoir obrazida chiqardim kuni ko'rsatuvida. Keyin anaqa ohanglardan she'r o'qishga to'g'ri kelib qoldi. Oyqosh bo'lib anaqa voy dod degan joylarni o'qib qaberolmay qoldim-da. Keyin rejissyor aytdiki, anaqa bu qiz dedi, Ortiq Sultonov ketdiki, qilmayman deb aytyapti, biz aytgan narsani umuman qo'ldan kelmayapti bu qiz dedi. Keyin aytdim, men dedim, unaqa ohang she'rlaringni o'qimayman, menga vash yoqmadi u she'rlaring dedim. Keyin Ortiq Sultonov chaqirdi, aytdiki, singlim dedi, qo'lingizdan kelsa qiziqchilik qiling dedi. Bo'lmasa ana katta eshik dedi, ketavermaysizmi dedi. Biz nima bitta mayna ochirib qilyapmizmi dedi-da. Qattiq gapirib turadi. Keyin men o'ylab qoldim. Bular menda qiziqchilik qolayotgan ekan. Demak, men boshqacha qarashim kerak ekan deb ana o'shandan keyin qiziqchilikka nima jiddiy ahamiyat berganman va mehr qo'yib qoldim. Endi mana hozir qarang, yo'nalishingizda mana xalqdan oladigan kundalik hayotimizda uchirgan qiziq voqealarni siz sahnaga olib chiqqansiz. Bu voqealarni siz uchun kimdir yozib beradimi yoki o'zingiz o'ngga chapga qarab yurasizmi? O'ngga chapga qarab yuramiz. Masalan, institutda o'qiganmiz-ku. O'shanda nima deyishardi bizga? Odamlarni kuzatinglar, odamlarni xarakter o'rganasizlar, obraz o'rganasizlar, gapirish, intonatsiyalarni o'rganasizlar deb o'rgatishadi-ku. O'shancha har bitta odam bilan suhbatlashishni yaxshi ko'raman. Baribir qanaqadir bir o'zingiz kutmagan qiziqarli voqealar aytib qolishadi-da. O'sha payt deyman, o'zi bilmaydi u odamni, sekingina yozib olaman. Mana ko'p qiziqchilarimiz bir qiziqarli bir voqeani sahnaga olib chiqishdan oldin birinchi bo'lib kimgadir shu qiziq voqeani gapirib beradi. Masalan, ayoliga, ota-onasiga, aka-ukasiga yoki do'stlariga. Agar ular zo'r ekan deb mazaq qilsa, keyingina sahnaga olib chiqadi. Siz birinchi o'sha qiziqarli latifalaringizni kimga aytib berasiz? Birinchi mana ustozimiz rahmatli Hojiboy Tojiboyev aytardiki, qiziqchilarni non do'koni bu sanatoriyalar deb aytar ekanda. O'shaning uchun biz sanatoriyalarga ko'p yuramiz, qiziqchi. Demak, hurmatli sanatoriyadan, ya'ni xabgohlarda dam olayotgan yurtdoshlarimiz, agar mobodo zerikayotgan bo'lsangiz, Mahfuzaxonga murojaat qilsangiz, albatta boradi, aniq boradi. Lekin bu bir tomonda juda katta savob. Juda ham va u yerda biz o'sha yozayotgan repertuarimizni sinab, masalan, qayeri kulguli chiqmadi, qayerindir o'zgartirishimiz kerak. O'shalarni sinovdan o'tkazib olib turib, nima deydi, saralab olamiz. Bizni ko'rsatuvimizda ham sizni yo'nalishingizga o'xshab yangi narsalar qilamiz, sahifalar qilamiz. U ham bo'lsa muxlislarimizga bizni tomosha qilib, bizni kutadigan, qachon zavqli onlar boshlanar ekan, biz kayfiyatimiz ko'tarar ekanmiz, oilamiz bilan tomosha qilar ekanmiz deb o'tirgan bizni ko'plab muxlislarimizga biz qiziq sahifalar o'ylab topamiz. Hozir shu joyda to'xtatib tursangiz-da. Xo'sh. Ajoyib sahifaga navbat bersak. Yaqindagina ko'rsatuvimizga yangi sahifa qo'shganmiz. Bu yashirin kamera. Siz kameraga tushganmisiz? Yo'q, ilon tushmaydi. Ruldamasiz-da? Yo'q. Juda yaxshi. Ko'proq rulda yuradigan haydovchilarimiz kameraga tushadi. Lekin bizni zavqli onlar ko'rsatuvini ham kamerasi tushirganlar bor. Ko'ramsiz-da. Qiziq lavha. Aynan
muxlislarimiz uchun. Tomosha qilamiz. Marhamat. Yo, men yaxshiman, plus o'rtog'im yaxshimi? Voy, nihoyat chiroyli chiqyapsiz, e? Bunday ahvoling? Yo, u qiyotdi-ku, ko'rinib turibdi-ku foto. Qani chiqamiz? O'rtamiz kasalchiga ekan-da. Ko'rdingizmi? Qani? Men ko'rdim, bo'ldi-ku. Masa qayaqsin? O'rtog'imni yaxshi ko'ring-da, lekin. Rahmat, amaki, salomat bo'ling. Zaqli olar mahalla kanal kamerada bunda qilib qo'ying. Yo'q-yo'q. Rahmat sizga. Mahalla kanal zaqli olar ko'rsatib bunda qilib qo'ying kameralaringizni. Mana, mana. Mana. Ko'rmayapsizmi? Voy. Mana o'zi turibdi, ku ko'rmayapsizmi? Rahmat sizlarga. Mana oldingi turibdi. Rahmat amaki, salomat bo'ling. Mahalla kanal zaforlar ko'rsatib, bundoq qo'ying kameralaringizga. Qandaysizlar? Bu yerda ham, bundoq qo'ying yana. Mana. Endi hayotda har xil insonlar uchrar ekanda. Albatta. Farasini men surat solib qo'ying deb, do'stlar ham tushsin deb ko'rib tomosha qilib qoyil qoldimiz. Maza qildik-a? Maza qildik. Endi Mahfuzaxon bizni ko'rsatuvimizga kelgan san'atkorlar. Agar xonanda bo'lsa qo'shiq aytadi. Qiziqchi bo'lsa latif aytadi. Hangoman aytib beradi. Yangi sinovdan o'tgan bir latifani muxlislarimizga. Yo'q, yaqinda bir qiziq voqea bo'lib qoldi. Mana shuni aytib bermoqchiman. Mana shu kuz oylarida Qozog'istonga bordik taklif bilan. O'sha Turkistonni Qorachiq degan tumanining 2200 yillik bayramiga bordik san'atkorlar bilan birgalikda. Endi shunaqa sahna joylashtirgan ekanki, odam endi 10 mingta, 20 mingta odam yig'ilganda bu yerga. Anaqa quyoshni ko'ziga qilganda endi. Hech narsa gapirishingiz kerak-da. E'lon qildi O'zbekistondan qiziqchi qizimiz anaqa chiqdi. Endi butun anaqa dedi, mahoratingiz bilan ishlashingiz kerak-ku. Berilib gapirib yotdim, bir odam turib olganda sahnani oldida. Ha, yo'g'e, ana deb mendan baland gapiradi-da. Ana bermaslikka harakat qildim. Qo'ymayapti-da endi. 10 minut gapirdim, 10 minut barobar gapiryapti-da. Shuna to'xtadim-da, chunki aka dedim, yangam qayerda dedim. Ammo mana shu atroflarda yuribdi, mana shu atroflarda yuribdi dedi. Keyin o'rtoqlar dedim, mana shu akaning xotiniga bitta guldirat qarsak bo'lsin dedim. Odamlar qiychuv qarsak chalishdi-da. Keyin hamma jim endi, men qarsak chaldi degan savol kutib turibdi-da. Keyin aytdim, mana shunday mayda gap erkakka chidab yurgan uchun mana shu ayolga ming rahmat dedim. Odamlar shunaqangi mana shunaqa gaplarni kutadi-ku. Shunaqangi kulgi bo'ldi. Va bizni nima deydi? Improvizatsiyaga qurilgan qiziqchiligimiz. Mana shunaqa paytlarda chiroyli chiqib ketishimiz kerak. Albatta. Endi juda ko'p mana xalqimizni
sevimli san'atkorlar shuna holatlarga tushyapti ko'proq. Qiziqchilarimiz endi qiziqchilik osonroq. So'z bilan o'sha improvizatsiya qilib sharoitdan chiqib ketdik, lekin xonandalarimiz ham qiyinroq. O'sha qani to'xtatinglar, deyolmaydi. Ha, shunday. Biz qiziqchilarga, ya'ni so'z ustalariga, boshlovchilarga bu qulayligi bor. Qulayligi bor. Lekin mana bizni mana tomoshabinlarimizda men sezyapman, hozir endi bu qiziq voqea edi. Latifa eshitdi deyapti. Obrazda bitta latifa aytib berarmiz. Mahfuzaxon deb tushayotgan bo'lsalar kerak. Bir akamiz umrida umuman aroq ichmas ekanda, ichimlik umuman ichkilik ichmas ekan. Haydab, yo'lda ketayotsa 3ta xirq mas ko'chada turganmizda. Lekin mash bichalasi bir bor deydi bitta. Akalar o'tiringlar deb uchalasi ham o'tirib, mashinani shunday zavod qilib, yarim soat bitta joyda turibdi-da. Hech qayerga yurmabdi. Yarim soatdan keyin akalar yetib keldi. Orqada o'tirgan rahmat aka deb tushib ketibdi. Ikkinchisi yo'l kran yerib tushib ketibdi-da. Oldida o'tirgan ayoq turganmizda. Shafir mash sezib qoldi-yu, hozir ish kerak bo'ladi-yu, desa, shafirni kallasiga bir mush uribdi-da. Menga qarab bitta. Sen odamlar hayotiga javobgarsan. Ikkinchi bunaqa tez haydama dedi. Ey rahmat, Mahfuzaxon. Yurtdoshlarimiz san'atga o'zini qurbon qilgisi keladi. Kimdir xonandalik yo'lida, kimdir so'z ustalik, qiziqchilik yo'lida, aktyorlik yo'lida, to'g'rimi? Men aynan sizga, chunki siz mana shu bizni mustaqil davlatimizni birinchi ayol qiziqchisisiz. To'g'rimi? To'g'ri. Lekin sizga o'xshagan iqtidorlik kammi yurtimizda? Shunday buyuk zotlar dunyoga kelgan. Muhammadjon aka, mana bunaqa narsa ham bor-da, menga ba'zi bir qizlar yoki opalar aytadi, "Men dedi hozir shunday, masalan, o'sha konsert zallarida ham bo'lib qoladi mana shunaqa ayollar. Hozir shunday sahnaga chiqaman" dedi. Sizni dedi, uyaltirib tashlayman dedi-da. Birga bir chiqaman deb qo'yadi. Shuning marhamat, mardimaydan keling deb chiqarib olaman sahnaga-da. O'ylaydiki, masalan, to'rtta dugonasini oldida ular bilan askiyachilik qilib, qiziqchilik qilib, ularni kuldirsa, bu degani butun hafta oldiga chiqib turib, mana shu darajada kuldira olaman degani emas bu. Masalan, sahnaga chiqqandan keyin gapirolmay qoladi. Albatta. Chunki juda qiyin narsa. U shuncha, masalan, Istiqlol san'at saroyiga chiqsangiz, 4000 ta odam sizga mana shunday qarab turadi. 4000 ta odamga siz undan kuchli bo'lish kerak. 4000 ta odam o'zingizni orqasiga ergashtira olishingiz kerak. O'zingiz gapingiz bilan, turishtir, anaqa sahna madaniyatingiz bilan o'shani ular kuldirib qoldirib chiqib ketishingiz kerak. Bu uchun juda katta bir nima deydi, jasorat kerak. O'zim masalan sahnaga chiqquncha juda hayajonlanaman. Voy, qanaqa bo'lar ekan, voy, nima bo'lar ekan. Bilaman, qattiq qanaqa kulgi bo'lishini bilaman. Lekin baribir nima deydi, hayajon bo'ldi. Endi sahnaning o'zgaruvchi salovati bor. Bor. Chunki sizdan oldingi, bizdan oldingi san'atkorlarimizdan, buyuk san'atkorlarimiz sahnaga chiqqan oldin hayajon bosgan. Ha, qanaqa aytgan ekan, men o'qigandim, Arkadiy Raykin aytgan ekan bir intervyusida. Sahnaga chiqayotganingda hech qachon kuldira olarmikanman degan ikkilanish bilan chiqmagin degan. Har doim bugun kuldiraman, odamlarni qoyil qoldiraman deb degan maqsad bilan chiqqan. O'shanda kuldirasan. O'zingga ishonch bo'lishi kerak. Ustozlarimiz aytadiki, sahnaga chiqayotganda qo'rqib chiqmang sahnaga deydi. Qanaqa bo'lar ekan desangiz, o'sha odamlar biladi. Shiddat bilan, kuch bilan, energiya bilan chiqsangiz, o'sha odamlar yo'q, tip-tip sizni boshqacha kutib oladi deydi. To'p-to'g'ri. To'p-to'g'ri ekan. Endi Mahfuzaxon, bizni ko'rsatuvimiz ko'rganmisiz? O'z zavqiyonlarni? Ko'rganman. Biz san'atkorlarni o'zimiz bilib, tayinlab aytmaymiz. Bizga ko'proq muxlislarimizdan murojaat bo'ladi. Chunki ijtimoiy tarmoqlarda zavqliyonlarni manzili bor. Bu manzilga hamma o'zini hozirgi zamonaviy tilda komment deydi yoki o'zini fikrini yozadi. Bizga shunaqa fikrlar bo'ladi. Mahfuzaxon chaqiring, qahramon ekan chaqiring. Juda ko'p san'atkorlarni chaqiring deyishgan, lekin ko'p san'atkorlarimizni shu kunlarda vaqtlari kam bo'lganligi uchun biz ularni taklif qila olmaymiz. Lekin sizni taklif qilganimiz uchun biz o'zimiz xursandmiz. Men ham xursandman. Bizni mana hozir kamida 6 oydan beri Mahfuzaxon chaqiring deb sizni muxlislaringiz bizni ko'rsatuvimiz orqali siz bilan suhbat o'tkazishingizni, hatto savollarni ham sizga bergan savollarni ulab berdi. O'o, mayli. Men sizlarning nomingizdan Mahfuzaxonga savol beraman. Xullas, zavqli onlar ko'rsatuvini sahifalar ko'p. Bolalarni yaxshi ko'rasizmi? Juda ham. Nechta bolalaringiz bor? Yo'q, hali turmushga chiqmadim. Xudo xohlasa chiqadi. Chunki bizni ko'rsatuvdan keyin hamma turmush chiqib ketyapti. Baxtli ochiladigan ko'rsatuv. Baxtli ochilgan, kayfiyat ko'tariladigan ko'rsatuv. Biz bolajonlarni juda yaxshi ko'ramiz. Xalqimiz shunaqa. Mana shu bolajonlarimizni qiziq, zavqli onlarini bizga tasvirga tushirib, manzilni jo'natgan muxlislarimizdan video lavhalar bor. Juda ham yaxshi. Tomosha qilamizmi? Albatta. Bolajonlarning qiziqarli voqealariga guvoh bo'ling. Albatta. Siz ham. Marhamat. Albatta, mana shu qiziq videolarimizga jo'natib,
juda ko'plab zavqli onlar ko'rsatuvini qilsalarni xushnud aylashyapti. Kayfiyati ko'tarishyapti. Bolajonlarimiz katta bo'lsin, yurtga foydasi tegadigan, kelli nazarga tushadigan inson bo'lsin. To'g'rimi, qizim? Bizni ko'rsatuvimizga yodim kelgani uchun kattakon rahmat. Chunki bizni ko'rsatuvimiz kelgan har bitta inson ozgina bo'lsa ham bizni ko'rsatuvimizni aziz muxlislar kayfiyatini ko'taradi. Albatta. Bu biz uchun eng muhimi. Shunday ekan, bizni muxlislarimizni xushnud qilganingiz uchun sizga kattakon rahmat aytmoqchiman. Agar mabodo shu topda muxlislarga tilagingiz, bizni ko'rsatuvimiz ijodkorlarga tilagingiz bo'lsa, bajonidir. Albatta. Nima deydi, e'tiborga olib chaqirganlaringiz uchun sizlarga juda ham katta rahmat aytaman. Men bu ko'rsatuvni ko'rib boraman. O'z umuman mahalla kanalini ko'raman. O'shaning uchun mahalla kanaliga omad tilayman. Bundan ham o'sha o'zlari ko'zlagan maqsadlarga erishsin. Va hamisha sizga mana shunday chiroyli ko'rsatuv ochgan ekansiz, zavqli onlar deb, sizning hayotingizda faqat zavqli onlarga boy bo'lsin. Mana shu ko'rsatuv ijodkorlariga rahmat deyman. Hamma-hammalaringiz ishlaringiz hamisha o'ngidan kelsin va tomoshabinlarimizga aytardikki, hamisha xonadoningizda yaxshi kunlar, quvonchli kunlar bo'lsin. Bir-birimizni ko'rganimizda yorug' yuz bilan, yutuqlar bilan, g'alabalar bilan tabriklash nasib qilsin. Rahmat. Biz ham muxlislarimiz nomidan, ijodkorlar nomidan Mahfuzaxonga omad tilaymiz. San'at osmonlarida uzoq, baland parvozlar tilaymiz. Hamisha omadingizni bersin, kuldirib charchamang. Rahmat. Sog' bo'ling. Rahmat, sog' bo'linglar. Zavqli onlar ko'rsatuvi davom etadi. Navbatdagi mehmonimiz Sirdaryo viloyati Yangiyer shahri 8-chi umum o'rta maktabning a'lochi o'quvchilaridan. O'z tanishtiring. Assalomu alaykum, avvalam bor. Men Hamid Ziyodbek, Yangiyer shahrida 8-chi maktabning 9-B sinf o'quvchisiman. Ziyodbek, keling birinchi siz bizga yuborgan qiziqarli videoni tomosha qilamizda, keyin suhbatni boshlaymiz. Maylimi? Demak, Ziyodbekdan kelgan videoni birgalikda tomosha qilamiz. Bu suratlarga olganingizda men bu haykalchalarni videoga olgan kim o'zi? Siz o'zingizdan chiqqan fikrmi? Videoga olib bizga jo'natish yoki ustozingiz yoki ota-onangizdan chiqqan? Yo'q, buni ustozimdan chiqqan fikr. O'zi ustozim bu yerga ko'rsatuvga meni aytdi. Chaqa yuborib ko'rak videoingni. Balki ma'qul kelsa borarsan dedi. Xo'p dedi. Sizga ma'qul keldim bilmayman, lekin bizni ko'rsatuvimiz ijodkorlarga ma'qul kelganligi uchun biz sizni taklif qildik. Endi Ziyodbek, yoningizdagi haykalchalar haqida gapiring. Bu haykalchalarni nimaga olib keldingiz? Kim sizga berdi bu haykalchalarni? Bu haykalchani hech kim bergani yo'q. Buni o'g'irlab keldingiz? Yo'q, o'zim yasayman bularni. Yo'q, hammasini men o'zim yasayman. Buni 5-chi sinfdan boshlagan bo'lsam, hozirgacha davom ettiraman yasashni. Lekin boru, men qoyil qolyapman. Haykalchalarni yasashga kimdir sababchi bo'lgandir, sizni o'rgatgandir. Ha, men buni birinchi boshida oddiy loylardan qiziqishim tufayli laganchalar, tandirchalar yasab yurardim. Keyin ota-onam ko'rgach, bu narsani befarq bo'lmadi-da, Barkalon avlod degan joyga olib bordi. Narada meni ustoz bilan tanishtirdi. Bir oylar narada o'rgandim. Keyin u ustozim ayrim sabablarga ko'ra ketgach, men shu qoldirmadim-da, haligacha yasab o'rganib kelyapman. Demak, siz bu ustozingiz ozgina sizga o'rgatganlaridan keyin sizni qiziqishingiz yana oshdi. Ha. Va siz shu haykalchalarni loydan yasayapsiz, to'g'rimi? Qishloqda loy qoldimi o'zi? Qoldim. Nimaga loydan? Buni boshqasidan yasasam bo'ladi-ku, nimaga loydan? Endi boshqasidan nimadan masalan? Masalan, albastirdan. Albastirdan. Gipsdan. Albastir gips tez qotib qoladigan narsada. Uni bunday shaklga keltirib yasab bo'lmaydi. Buni har bir narsasini qo'lda shaklda keltirib yasalar degan narsa. Ular qotib qoladi. Buni hozir endi mana yasashga o'rganibsiz. Chiroyli qilib mana bo'yoq berib, uni yana ham sayqallashtirib, chiroyli ko'rinishga olib kelibsiz. Sekin tirichilikni boshlaganmisiz? Bo'ltiradi. Sotiladimi? Ha, sotiladi. Ba'zida. Ba'zida? Ba'zida odamlar kelib so'rasa sotaman. Odam uyingiz kelib so'raydimi? Yo'q, ma'lum bir do'koningiz bormi yoki? Yo'q, do'konlar yo'q. Bir-biri qiziqsa, shu bu narsa yasab ber deydi. Shunga qarab sotamiz. Demak, siz yosh bo'lib turib, ham maktabda o'qib, ham bu haykalchalarni yasab, sekin-sekin biznesni rivojlantiryapsiz. Ha, shunday. Mana shu haykallaringizni, mana bitta ikkitasini menimcha
ko'rsatuvimizni muzeyga olib kelganmisiz kerak? To'g'ri. Bormi? Yo'q, esdalikka bizga yoki hammasi tushib ketasizmi? Yo, esdalikka olib kelganim bor. Qani, bering chiqani bir baholaydikchi. Mana. Lagan ko'tarib olganmi? Lagan, osh ko'tarib turdi. Bu chollar yomon chollar chipradalla dalla oshiga pashsha chiqar chipradalla dalla bu chollar yomon chollar chipradalla dalla oshiga pashsha chiqar chipradalla dalla hey na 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 rahmat rahmat kayfiyatim ko'tarilib ketib qoldi chunki bu haykal bir o'zgacha bir sehri bor ekan qo'lga olish bilan qo'shiq aytgisi keladi ishonmaysizmi? Mana shu yigitdan bog'laning, haykallardan xarid qiling va siz ham qo'shiq aytib yuring. Zafri onlari sizni tark etmasin. Ukajon, men sizga omad tilayman, chunki baribir bu hunarni ham tegi oltin. Chunki bizi bobolarimiz mana shu haykalchalar yasab, bu haykalchalarni o'sha ipak yo'li orqali borib sotib kelgan, oilasini boqqan. Kulolchilik, haykaltaroshlik bu ajoyib kasb. Men sizga mana shu kasbda baraka tilayman. Omadingiz bo'lsin. Hali yosh bo'lib turib, mana sekin-asta tirikchilikni ham boshlabsiz biznesni. Mana shu biznesingiz gullasin, yashnasin. Ko'p bilganlar gapirmaydi. Ko'p gapirganlar bilmaydi. Qarang, mana shu kayfiyatda ko'rsatuv tamomlanishga to'g'ri kelyapti. O'ylaymanki, ko'rsatuvimiz orqali kayfiyatingizni ozgina bo'lsa ham ko'tardik. Mana shu kayfiyat sizni hafta davomida tark etmasin. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha, sog' bo'ling, omon bo'ling.